Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan bugun bugungi mavzuimizni boshladik. Ya'ni O'zbekiston tillariga kelib kelmiz. Tabiiy fanlar va jismoniy madaniyat haqida. Jismoniy madaniyat nazariyasi va metodikasi kafedrasi o'qituvchisi Amir Aliyevni mavzuimiz xotira va tafakkur fan yuzasidan psixologiya fanimizni xotira va tafakkur mavzusini tayyorladi. Bunga ko'ra bizning rejalarimiz xotira haqida tushuncha, xotira va uning turlari, tafakkur haqida tushuncha, psixologiya fanini tizimga tutgan o'g'rilar, psixologiya fanining tarmoqlari mavzusi bo'yicha bugun inson idrok qilgan, xotirasida saqlab qolgan narsalarning barchasi uning uchun ma'lum ma'noda mohiyatga ega bo'ladi. Aks holda u qabul qilingan ma'lumotlarni eslab qolmaydi. Keyingi safar analogik obyekt bilan to'qnash kelganda unga diqqatini qaratmaydi ham. Ma'lumot figura fonga aylanib qolaveradi. Ya'ni xotira atrofidagi voqelikni bevosita va bilvosita ixtiyoriy va ixtiyorsiz ravishda passiv va aktiv holdagi obyektiv va produktiv tarzlarda verbal va noverbal shaklda mantiqiy va mexanik yo'l bilan aks ettiruvchi esda olib qolish va esda saqlash qaytadan esga tushirish, unutish hamda tanishish, eslash iborat so'z jarayonlarining alohida va umumiylikda namoyon qiluvchi ijtimoiy hodisa barcha taassurotlarning ijodiy qaytadan ishlashi yo'naltirilgan minima xotira faoliyat psixika tanasi sifatida namoyon bo'ladi. Xotira shaxs psixik faoliyatining eng muhim tarkibiy qismlaridan biri bo'lib hisoblanadi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, xotiraning bosh roli o'tmishda yuz bergan narsa va hodisalarni aks ettirishi bilan cheklanib qolmasdan, balki ham hozirgi ham kelgusida amalga oshiriladigan rejalarning voqelikni ro'yobga chiqarishini ta'minlaydi. Inson ko'rgan, his qilgan va eshitgan narsalarning juda oz miqdorini eslab qoladi. Ma'lum bo'lishicha, bir vaqtlarning o'zida odamning ongida 7 tadan ortiq belgiga ega bo'lgan ma'lumotlarni qolishi qiyin ekan. Bu 7 ta so'z, son bilan belgi narsalarning shakli bo'lishi mumkin. Agar telefon raqami 8 ta belgilar bo'lganda, uni yodda saqlash ancha qiyin bo'ladi. Demak, uning tanlanuvchi ma'lumotlarning saralab, terib ishlatish, ya'ni yana bir psixik jarayonda xotirani bilishimiz lozimligini bildiradi. Xotiraning davomiyligiga qarab turlari, ya'ni sensorli xotira, bu xotiraning eng qisqa turi. Bu rag'batlantiruvchi g'oyib bo'lgandan keyin hissiy ma'lumotlar haqida tasavvurlar saqlab qolish qobiliyatidan iboratdir. Qisqa muddatli xotira va ishchi xotira. Bu qisqa muddatli xotira ishlov berilayotgan ma'lumotlarni vaqtincha tiklash orqali ishlaydi. Uning hajmi cheklangan, bir necha soniyadan bir necha daqiqagacha. Ushbu turdagi xotira biz o'qiyotgan matn nima ekanligini tushunishga yordam beradi. Chunki gap o'qiyotganda avvalgisini eslaymiz. Uzoq muddatli xotira bo'lganda xotira umrimizning oxirigacha 10 yilda qolishi mumkin. Vaqt o'tishi bilan u juda oz darajada yomonlashadi va cheksiz ko'p ma'lumotlar saqlash mumkin. Biroq ushbu omondagi barcha xotiralar bir xil kuchga ega emas va hammasi harakatsiz bo'lib qolmaydi. Vaqti bilan bizning xotiramizga ko'chib chiqadi va kerak bo'lsa yangilanadi. Shuning uchun biz yodlagan ma'lumotlar qat'iy, doimiy yoki ishonchli emas. Xotiramizni uzoq muddatli xotiraga o'tishi uchun konsolidatsiya jarayoni zarur bo'lib, unda miyamizdagi ma'lumotlarning murakkab asab mexanizmlari orqali o'rnatiladi. Ya'ni xotiraning ongli yoki ongsiz bo'lishiga qarab turiladi. Aniq xotira, ya'ni deklarativ xotira ongli fikrlashni talab qiladi. Masalan, kecha kechki ovqat nima bo'lganini eslashga yoki ish yuritishga do'kondan topishingiz mumkin bo'lgan narsalarni nomlashga harakat qiling.
Odatda bu assotsiativ, ya'ni bizning ongimiz boshqaradigan, allaqachon mavjud bo'lgan va ma'lum umumiy jihatlarga ega bo'lgan yangi xotiralarni bog'laydi. Ma'lum bo'lgan xotira biz bilmagan xotira haqida, ya'ni bizning tajribamizning bog'liq bo'lgan sezgi va harakatlanish odatidir. Bizning odatdagi ishlarimiz qanday bajarilishi haqida biz olgan bilimimiz odatda uning avtomatik ravishda ishga tushirishimiz va ularni so'z bilan kodlashimiz qiyin. Tarkibiga ko'ra xotira turlari avtobiografik yoki yo'l xotira. Bu aniq xotira turi. Ko'pchilik buni xotira haqida o'ylashning birinchi navbatda yodda keladi. Biz bu bizning hayotimizda muhim xotiralarni to'plamidan iboratdir. Masalan, shaxsiy tajribalarimiz, muhim voqealar va katta hissiy yuk voqealar va boshqalardir. Matematik xotirasi, semantik xotira bu bizning maktabda yoki universitetda o'rgatilgan narsalar kabi umumiy va ommaviy bilimlarni saqlaydigan narsa. Unda biz olayotgan tashqi dunyo haqida faktlar, ma'nolar va boshqa bilimlar mavjud. U boshqalari bilan bog'lanishlari va shaxsiy tajribalarni atrof muhitga qachon sotib olgani bo'lishidan qat'iy nazar bo'lib qolishimiz mumkin. Eksperimental yoki potensial xotira bu yashirin xotiraning bir turi, chunki og'zaki bunyod qilish qiyin va uning bosqichlari avtomatik ravishda va ongsiz ravishda amalga oshiriladi. Topografik xotira bu biz fazoviy yo'nalishlar bilan bog'liq bo'lgan ushbu xotiralar haqida alohida gapirishni istak. Biz topografik xotirani nazarda tutamiz. Bu o'zimizni yo'naltirish, yo'llarni tanib olish va uni kesib o'tish, oilaviy muhitlarni eslab olish va boshqalarni misol keltirishimiz mumkin. Tasodifiy xotira yoki priming bu aytilgan hodisaning oldida taqdimoti natijasida ma'lum bir elementlarni aniqlash yoki qayta ishlash qobiliyatini oshirish bilan tasdiqlangan yashirin xotira kuchidir. Inson xotirasi mukammal bo'lishi, ya'ni his kechirishlarimizning, ko'rgan kechirganlarimizning mazmuni to'g'riroq miyamizda saqlanish quyidagi omillar bilan bog'liq. Bu omillar esda saqlab qolish bilan bog'liq. Harakat yuklamalarining darajasi, shaxsning o'z shug'ullanayotgan ishga nechog'lik qiziqish bildirganligi va shu ishga moyilligi, shaxsning bevosita faoliyatining mazmuni va ahamiyati munosabatining qandayligiga, shaxsning ayni paytda kayfiyatiga, irodaviy kuchiga va intilishiga bog'liq hisoblanadi. Ya'ni tafakkur bu insonning aqliy faoliyatining yuksak shakli, obyekti, voqelikning ongda aks etish jarayoni, tafakkur atrof muhitni, ijtimoiy hodisalarni, voqelikni bilish quroli. Shuningdek, inson faoliyatini amalga oshirishning asosiy sharti sanalar u sezgi, idrok, tasavvur, qaratilgan voqelikning to'liq va aniq aks etuvchi yuksak bilish jarayonidir. Tafakkur inson miyasining alohida funksiyasi, asosiy birinchi va ikkinchi signal sistemasining o'zaro munosabatdan iborat. Tafakkur jarayoni insonda fikr, mulohaza, g'oya, farz kabilar vujudga keladi va ular shaxsning ongli tushunchalarini hukm, xulosalar shaklida ifodalanadi. Tafakkur til va nutq bilan chambarchas bog'liq ravishda namoyon bo'ladi. Fikrlash faoliyatida nutq shakllarining namoyon bo'lishi, nutq aloqasi jarayonlari, insonning iste'mol sohasida doiralarda kengayib qolmay orttirgan tajribasi boshqa kishilarga ham beradi. Inson o'zining tafakkuri, nutqi hamda ongli xatti-harakatlari bilan boshqa mavjudotlardan ajralib turadi. U fikr yuritish faoliyatini o'zida aks ettirgan, idrok qilgan, tasavvur etgan narsa va hodisalarni haqiqiyligini aniqlash, hosil bo'lgan fikrlar, tushunchalar, xulosalar chin yoki chin emasligini belgilab olishda
belgilar olishda inson tafakkuri orqali voqelikni umumlashtirib, bevosita ya'ni bilvosita aks ettirishi narsa va hodisalarni o'rtasidagi eng muhim bog'lanishlar munosabatlar xususiyatlarini anglab yetadi. Binobar inson muayyan qonun, qonuniyatlar va qoidalar asoslangan holda ijtimoiy voqea va hodisalarni vujudga keltirishi, rivojlanishi hamda oqibatlarni oldindan ko'rish imkoniyatlariga ega bo'ladi. Tafakkur jarayonida jarayonlari va fikr yuritish operatsiyalari, ya'ni tafakkur jarayonida muayyan maqsadga qaratilgan alohida ongli jarayon tariqasi sodir bo'ladi. Bosh miyaning biror uchastkasida faoliyat emas, balki butun bosh miya qo'zg'og'ining faoliyati mana shu jarayonning nervlar fiziologik asosi, ya'ni tafakkur faoliyati uchun avvalo analizatorlarning miyadagi uchlari o'rtasidagi vujudga keladigan murakkab bog'lanishlarni muhim ahamiyatga egadi. Analizatorlarning bosh miya qo'zg'og'i dagi uchastkalarning birida birdan biri keskin ajralgan holda emas, balki bir biriga tutashib bir biri bilan chambarchas bog'lanib ketganligi sababli mazkur bog'lanishlarning vujudga kelishi osonlashadi. Ikkinchi signal tizimi muvaffaqiyat bog'lanish vujudga kelishi. Yuqorida aytib o'tilgandek, tafakkurning maxsus nerv fiziologik mexanizmlaridir bu. Tafakkur va fikrlash jarayonining xossalari, ya'ni bilish jarayoni, eksperimental psixologiya bu jarayonlari ham o'rganadi. Shaxs tomonidan borliqni aks ettirish, umumlashtirish va bilvosita aks ettirish shaklida tafakkur bilishning eng oliy va yuqori darajali shaklida tafakkur jarayonida fikrlash operatsiyalarining analiz, sintez, taqqoslash va rivojlantirish, ya'ni klassifikatsiyalash, klassifikatsiyalash, sistemalashtirish kiradi. Ya'ni analiz ongining u yoki bu tomondan eyinlarni, xossalarni bog'lanishlarni, munosabatlarni ajratib olib o'rganilayotgan obyektning har xil komponentlarga, tarkibiy qismlarga bo'lish demakdir. Analizning yordami bilan narsa va hodisalarni xususiyatlarini fikran va amaliy tahlil qilish, bir butun narsani analiz qilish natijasida ajratilgan komponentlarni birlashtirish sintezdir. Sintez narsa va hodisalarning analizda bo'lganligi ajratilgan ayrim qismlar bo'laklarni sintez yordami bilan fikran yoki amaliy ravishda birlashtirib butun holiga keltirishdir. Sintez elementlarining narsa va hodisalarning qismlari va bo'laklarini bir butun qilib qo'shishdan iborat. Aqliy faoliyati, analiz va sintez o'zaro bevosita mustahkam bog'langan yagona jarayonning ikki tomoni bo'lib, agar narsa va hodisalar analiz qilinmagan bo'lsa, uni sintez qilib bo'lmaydi. Agar har qanday analiz predmetlari narsaning bir butun holda birlashishi asosan amalga oshirilishi lozim hisoblanadi. Ya'ni taqqoslash bu predmetlar va ularga xos bo'lgan xususiyatlarni fikran bir-biriga solishtirish, umumiy va farq qiluvchi jihatlarni topish. Taqqoslash operatsiyasi ikki xil yo'l bilan amalga oshirilishi mumkin: amaliy konkret narsalarni bevosita solishtirish, nazariy tasavvur qilinayotgan obrazlar va narsalarni ongda fikrlash orqali taqqoslash hisoblanadi. Inson shaxsining faoliyati, ta'lim jarayonini taqqoslash ustida qanchalik ko'p mashq qilsa, taqqoslash kuylari paydo bo'lsa, unda fikr yuritish shunchalik samarali bo'ladi. Insonlarning fikrlashiga ko'ra tiplar ikkiga, ya'ni induktiv va fikrlovchi turlarga bo'linadi. Induktiv va fikrlovchi turlarga bo'linadi. Umumlashtirish, ya'ni umumiy va mahmum sifatlariga ko'ra bilimlarni guruhlashtirish, umumiylashtirish kabilar kiradi. Umumlashtirish deganda psixologik narsa va hodisalarni, belgili hodisalarni, alomatlarni topish va shu umumiylikni asosan ularning birlashtirishi tushuniladi. Umumlashtirish asosida abstraktlashish jarayoni yotadi. Umumlashtirish jarayoni abstraktsiz mavjud bo'lishi mumkin, lekin abstraktsiz umumlashtirishning yuzaga kelishi mumkin emas. Narsa va hodisalarning qonun va qonuniyatlarni ayrim belgisi, sifati, alomati yoki xususiyatlarining fikran ularda ayrib
olib mustaqil fikr obyektiga aylantirishdan iborat fikr yuritish operatsiyasi abstraktlangan, ya'ni konkretlashtirish, muvofiqlashtirishning teskari jarayoni bo'lib, ayrim xususiyatlar konkret buyumlarning turkumiga qo'llash, bu hodisaning ichki bog'lanishi va munosabatlardan qat'iy nazar bir tomonlama ta'kidlanishidan iborat fikr yuritish operatsiyasi hisoblanadi. Ya'ni klassifikatsiyalash bu turkumni ichidagi narsalarning bir-biriga o'xshashi va boshqa turkumdagi narsalarni farq qilishiga qarab narsalarni turkumlash, ajratish tizimlarini kiritishimiz mumkin. Bunyandan oldida buyuk kashfiyot bo'lib hisoblanadi. Ya'ni Mendeleyevning elementlarning davriy tizimli jadvali klassifikatsiyasi uchun muvofiq misol bo'lishi mumkin. Hisob tariqasi sistemalash. Sistemalash bu operatsiyaning yordami bilan narsalar hodisalarni paketlab kirgani oliklar makrlardagi vaqtdagi egalarning o'rniga qarab yoki mantiqi joylashishiga qarab hisoblanish mumkin. Qurlash operatsiyalari analiz, sintez, taqqoslash, konkret umumlashtirish, klassifikatsiyalash va sistemalash hisoblanadi. Ya'ni tafakkur shaklining psixologiyasida tushuncha, hukm, xulosa chiqarish bosqichlari bor. Tushuncha inson voqeaning bo'lish jarayonida narsalarni bir-biri bilan taqqoslaydi, ularni o'xshashligi farqlarini maqul aniqlaydi, analiz va sintez yo'llari bilan narsa taqqoslarni voqeani ochadi, fikran ularning belgilarini nazarda bu belgilarni abstraksiyalashga umumlashtiradi, natijada odam voqealarni narsa taqqoslarga o'xshash tushuncha hosil qiladi, hukm narsa taqqoslarni belgi va usullari haqida taqqoslab yoki inkor qilib aytib fikrlaydi. Moddiy olamda haqiqatga bog'liq bo'lmagan narsani hukmga bog'liq qilib ko'rsatilsa, bunday hukm xato yoki yolg'on hukm deb ataladi. Hukmda narsa va hodisalarning belgilari xato yoki yolg'onligi bilan muayyan sharoitda tasdiqlanib yoki inkor qilib aytilganda hukm shartlari hukm deb ataladi. Xulosa, bu bir qancha hukmlarning mantiqiy bog'lanishlar natijasida hosil bo'lgan yangi hukm insonlarning bilish faoliyati alohida ahamiyatga egadir. Psixologiyada xulosa chiqarish jarayonidan foydalanilgan tayyor hukmlar asoslari ular xulosalar, tahlillar chiqarish va xulosa chiqarish tafakkurining shaklida vositalar bilan biz ikki yoki hukmlarni yangi hukm hosil qilamiz. Ya'ni intuitiv va analitik tafakkurlar, tafakkur aktivligiga qarab ixtiyorsiz va ixtiyoriy tafakkurlarga turlariga ajratiladi. Tafakkur turlari, tafakkur turlari shakliga ko'ra, ko'riladigan masalalarning xarakteriga ko'ra, yangiligi va noyobligiga ko'ra, ijodiyligi elementlariga ko'ra bo'lib chiqadi. Ya'ni shakliga ko'ra ko'rgazmali harakat, ko'rgazmali obraz, mantiqiy, amaliy, nazariy turlarga ajratib chiqishimiz mumkin. Tafakkurning shakllari tushuncha, voqelikning narsa va hodisalarni umumiy muhim farq qiluvchi maxsus belgilarni aks ettiradi. Masalan, odam, kuy, ruchka, hukm, voqelik, narsa va hodisalar o'rtasida mavjud bog'lanishlar shu narsa va hodisalarning bir xususiyatini xos yoki xos emasligini ko'rsatadi. Hukmlar obyektiv voqelikni aks ettirishiga qarab chin yoki xato bo'ladi. Hozirgi tashqarida o'tgan yomg'ir yog'yapti, xato. Hukmlar umumiy, juziy va yakka hukmlarga bo'linadi. Umumiy hukmlar mazkur guruhlarda mazkur sifatlarni hukmlardir. Hamma narsa to'g'risidagi tasdiqlashi yoki inkor qiladi. Juziy hukmlar xususiyatlariga ayrim qismlarning taalluqli bo'ladi. Yakka hukmlar tasdiqlashi yoki inkor qilishi faqat bitta narsaga tegishli bo'ladi. Ya'ni xulosa chiqarish bitta yoki bir necha hukmlarning yangi hukm hosil qilishidir. Uch xil xulosa chiqarishlar mavjud. Ya'ni induktiv xulosa chiqarish, yakka xulosa chiqarish, deduktiv xulosa chiqarish, xulosa chiqarish, analogik xulosa chiqarish, taxminiy xulosa chiqarish deyiladi. Tafakkur va maslahat qilish agar hayot va amaliyot davomida odam yangi maqsad, yangi muammo, yangicha avlod va yangi faoliyat sharoitlari paydo bo'lsa, odamda dastlab tafakkur qilish zaruriyati tug'iladi.
tafakkur yangilik izlash va ochish demakdir. Oddiy ishki usullar bilan vazifa hal qilinganda tafakkur talab qilinmaydi. Masalan, muammoli vaziyatlar bilan masalan farq qilish zarur. Muammoli vaziyatning odamlar faoliyati davomida kutilmagan qandaydir tushunib bo'lmaydigan narsaga noma'lum va tashvishli narsalarga duch kelib qoladi. Muammoli vaziyatni tahlil qilish natijasida masalalar paydo bo'ladi va tarkib topadi. Masalan, men yuzi kelishi muammoni vaziyatni farq qilib, garchi odamlarning bo'lsa ham mazkur ma'lum muammolarni qidirayotgan narsalarni taxminan bo'laklarga bo'lish masalalari sharoitida foydalanadi. Masalan, odam masalasi uning asosiy sharti ham talabalar savollari mavjud bo'ladilar. Tafakkurning turlari, tafakkurning turlari ko'rgazmali, harakat, ko'rgazmali obraz, mavhum, nazariy, amaliy tafakkurlardir. Turlariga bo'linadi, ya'ni foydalangan adabiyotlarimiz va darsliklarimizni o'quvchilarga o'rgatadi. Ya'ni davlat chempioni psixologiya 2016 yil, Vaziyev umumiy psixologiya 1-2 fanlar 2002 yil, Haydarov Halilov umumiy psixologiya 2009 yil va qo'shimcha adabiyotlarimizdan battar nechta adabiyotlarimizdan foydalanganmiz. Qo'shimcha adabiyotlarimizdan Karimov jahon moliyaviy iqtisodiy inqirozi O'zbekiston sharoitida uni bartaraf etish yo'llari va chora tadbirlari O'zbekiston nashriyoti 2010 yil, amaliy psixologiya yangi avlod psixologiya Peter Nishonova psixologik tadqiqotlar diagnostikasi 2014 yil. Bizga asosan shular misol bo'lishi mumkin. Ya'ni e'tiboringiz uchun rahmat. Darsimiz sizga ma'qul bo'ldi.